To'rtliklar. Xudoga yolvorar och qolgan kishi, to'qlikka yetganda dahshat qilmishi, eski chorig'ini unutar tezda, xizmatga chaqirar keksayu yoshni. Tekin oshni yeb qaytasan biroq, oradan vaqt o'tmay qaytar der ko'proq. Och kishi mehnatni o'ylaydi faqat, to'qni to'q qilishga bel bog'lar har choq. Ko'cha tarbiyasi odamni buzar, uydagi tarbiya hammadan o'zar. Oila muqaddas degan gaplar rost, mehr ko'rmaganlar urush deb kezar. Beqaror kishilar urushni izlar, xo'roz urushtirib aqchani so'zlar. Rejasi o'zgarar har kun ertalab, yangi urush haqda rejalar tuzar. Bir nekim minglarga o'tar deydilar, ko'zaga suv to'lsa yetar deydilar. Ortiqcha yuk ortsang tuya cho'kadi, chaqqonga yangi do'ppi bitar deydilar. Nima ish qilsang ham bu o'zing uchun, havolab ketsang ham bu o'zing uchun. Mashhurga yetolmay past desang ham yo ulug' desang ham bu o'zing uchun. Ruhga oziq berar goho iztirob, jamiyat goh ruhsiz goh betob. Doim ko'ngil xushlab och qolsa kishi, qayg'uli kunlarga bera olmas tob. Ulgura olmadim ko'p ishlarga men, ko'chaga sudraysan o'yin uchun sen. Uyimning tomlari vayrona desam, o'ynab qol deya alam berar jin.